O'zbekiston maktablarida qishki ta'til salkam 1 oyga cho'zildi. Odatda 11 yanvardan boshlanadigan 3-chorak darslariga yana salkam 2 hafta o'tib kirishildi. Bungacha ta'til muddati 3 marta o'zgardi. O'quvchilar hokimliklar chiqargan qarorlar sabab maktabga 1 kun borib, so'ng yana ta'tilni davom ettirishiga ham to'g'ri keldi. Shundan so'ng maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi hamda tuman shahar hokimliklari qarorlar bilan ta'til 22 yanvar kuni tugashi ma'lum bo'ldi. Gazeta.uz erta tongdan Toshkentdagi bir nechta maktablarda bo'lib, sinfxonalardagi haroratni hamda o'quvchilarning kayfiyatini o'rgandi. Ayrim maktablar xalq ta'limi boshqarmasining ruxsatisiz ma'lumot bera olmasligini bildirdi. Kelsam bo'lamni dedigi deganlaringni men oldindan gaplashib ana qo'yib qo'yaman. Yana bir qorin hech bo'lmasa. Yo'lani nechta marta qildim? Zayt-zayt berib, siz maktablarda aylanib yursizlar-da. Sinfsiz hali u muammo hali bu muammo men bezovta qilavermayin. To'g'risini men to'q. O'zbekistonda 23-yanvar sanasidan boshlab respublikadagi maktablarda o'qish boshlandi. Biroq barchasida ham emas, chunki ayrim maktablar isitish tizimi yaxshi yo'lga qo'yilmaguncha darslarni masofadan turib olib borishadi. Mirzo Ulug'bek tumanidagi bir nechta maktablarda bo'lib, biroq u yerdan yetarlicha ma'lumot yig'a olmaganligimiz sababli Yashnobod tumanidagi yana bir maktabga yetib keldik. U yerda esa vaziyat qandayligini birgalikda ko'ramiz. Aytish mumkinki, maktab issiq. Isitish tizimi deyarli barcha xonalarda ishlayapti. Hatto koridorlardagi atapleniyalar ham sovuq emas. Maktab rahbariyatining ma'lum qilishicha, davomat 90% dan yuqori. O'qituvchilar dars qoldirgan o'quvchilarning ayrimlari kasalligi, ayrimlari hattoki uxlab qolgani va ba'zilari boshqa sabablar bilan dars qoldirganini aytdi. Sinfda 30 ta o'quvchim bor. Shulardan 4 tasi kasalligini menga ma'lum qilib xabar jo'natishdi. Qolganlar darsga kelishdi. Qo'yib bersa, o'quvchilarim ta'til vaqtida maktabga kelishga shoshilishdi. O'z sinfingizda nechta odam bor? 34 ta. Shunda bugun ulardan nechta kelgan? 33 ta kelgan. Postdan o'tib keladigan bitta o'quvchim bor, o'sha uxlab qolgan, kechga qolishibdi, gololyot deyishdi. Ertaga yetib kelamiz deyishdi. Endi obeddan keyin bo'lsa ham olib kelinglar dedim. Biz kuni bilan o'qiymiz edik. 10 soat darsimiz bor. Harakat qilamiz deyishdi shu. В моем классе 35 учеников. Все ребята сегодня пришли к нам в класс. Уже устали отдыхать, соскучились по школе, хотят получать знания. В основном по микроучастку, это Яшнобадский район, и пару учеников Мирзо-Улугбекский район. В классе тепло. Ребята, сами видите, сидят практически в джемперах и в свитерочках. Сначала многие ребята приходили и 11 числа мы учились, но так как было очень сильные морозы, похолодание, родители некоторые оставили своих детей дома. Потом объявили, что у нас каникулы продлены до 18 января. И с 23 все родители знали, во-первых, получили известие с прессы, и, естественно, учитель довел до их сведения, что с 23 официально начинается учеба в школах офлайн. Да. Поэтому сегодня мой класс, ну сами 100%. Видите, 100% сегодня посещаемость. Это термометр был. Он сынфта 12 градус высокий. Ну, сыгдит, сахлаш керей, да. Ложи болыча, ну, сплять хлыш керей, ну, тайлары, ну, бір. Майын, ну, жүрек, что у меня был, да? Термометр кодта, ну, тайге, пачық қойы бір нөса қылып, нақып қойгем, ну, бәрі соғып қолер. Çünkü hani bu bir şeyde oynayakımız bir kavatlı. Bana mektep bu tamamı da nispeten soğuk. Peki kuyaş bu tamamı da çektiyiz? He, lakin ertelep ben bu mıydı da kuyaş? Kuyaş hem o 3 saat, 10 saatten ki hemen ne kadar kalır. Nispeten seydi, lakin ben hiç kurum bile içerisinde soğuk kalır. Fizike hanesi soğuk olur diye mesela başka boş hanede, sıra hanede ötüş ilatısı var? Bizim mektepte 2000-3000 adam okuydu da okuyucu okuydu. Şu an xona masalasi juda muammo. Bo'sh xonaning o'zi yo'q. Hatto men misol men kelmagan kunim bu sinfda boshqa kimdir dars o'tardi-da. O'quvchilarning ba'zilari uydan ko'ra maktab issiqroq ekanini aytib, uyda chiroq muntazam o'chib turganini ham inkor etmadi. Ayni vaqtda ayrim bolalarga maktabdan ko'ra uy issiqroq tuyulmoqda ekan. Ertalab chiqqaningizda havo qanaqa edi? Sovuq juda. Sovuqmi? Uyingizchi? Uy issiq. Uyingiz issiqmi? Yaxshimi? Ani svet o'chyaptimi yo'qmi? Svet bizda bir marta o'chgan.
Hürmetli hocam. Nima uyuz sigara mı maktabmi nima deb o'ylaysiz? Uyuz sigara. Nimalik kiyib keldingiz? Ayiz nimalik kiyib jo'natib yubordingiz? Shapka, ana kurtka, jemka. Yana bitta mana bu kurtka. Qaysi biri sigara? Maktabmi uymi? Maktab. Maktab sigara. Uyuz sigara mı maktabmi? Maktab. Qayoq sigara uyuz yo'q yo'q. Maktab direktori o'rinbosarining aytishicha binoda isitish tizimi ta'tilda ham o'chirilmagan. Faqat bosim pasayganida harorat tushgan bo'lishi mumkin. Biz undan maktab hozir qanday isitilayotgani haqida so'radik. Sizda isitish tizimi yo'qmi? Qani kubiyamiz tutgan. Ankubiya. O'sha qachon respublikada isitish tizimi 5 oktyabrdan keyin 1 noyabrga yaqin isitish tizimi boshlanadi. Bu atopiyli sezon deydi, isitish mavsumi. O'shandan beri atopiya o'chirilmagan. Lekin o'sha ma'lum holatlarda gazning pasayishi oqibatida issiqlik bosimi pasaygan bo'lishi mumkin. O'shandan keyin albatta boyaga aytganimdek sistemadagi o'sha havo probkalarini chiqarib yuborish ishlari amalga oshirilsa, demak yana sistema o'z ishini to'xtatadi. Biz asosan o'qishni to'xtatib qolmaslikni tarafdorimizda. Chunki haqiqatan agar buni negizini olib qaraydigan bo'lsangiz, bir hafta, ikki hafta ortiqcha bir nimadir qo'shib bo'lib qolgan bolalarni yig'ib olish ham qiyin bo'ladi. O'shaning uchun biz asosan bolani o'sha kelgan muddatda o'shga qaytishni tarafdorimiz. Bundan tashqari, Mirobod tumanidagi yana bir nechta maktablarda hozir holat mana bunday. Biz hozir Toshkent shahridagi 110-chi maktab hududidamiz. Maktablardagi sharoitlar va xonalarning issiqlik darajasi, bundan ota-onalarning qanday kayfiyatda ekanligini bilish maqsadida bu yerga tashrif buyurdik. Biroq maktab mutasaddilari bizga intervyu berishni xohlashmadi va sharoitlar haqida videolavha shaklida intervyu berishni so'raganimizni buni rad etishdi. Hozir dars jarayonlari boshlandi-yu. Sınıf xonalari bilan tanishsizmi? Issiqlik darajasi qanaqa ekan xonalarda? 4 kun oldin kelgan edik. Issiq darajasi juda ham yaxshi. Aha. Ko'nglingiz to'q, demak bolalaringiz bemalol bera olasiz. Bera olasiz. Maktabimizda 1470 ta o'quvchi tashkil etadi. Bugungi holatiga 1227 ta o'quvchi keldi maktabga. 223 ta o'quvchi, 27 ta o'quvchi kelishmadi. Barcha xonalarimiz ta'minlandi issiqlik bilan. Bir haftaning ichida 3-chi chorak boshlanishidan oldin barcha choralar ko'rildi. Xona 18-19 gradus issiqlik tashkil etadi hamda ota-onalardan shikoyat tushgani yo'q hozirgi kunda. Sinflarda o'rtacha davomat hozircha 85-87% tashkil etadi. Har bitta sinfda maktabimizda 48 ta sinf bor. Davomatimiz hozirgi kunda yaxshi. 3-chi chorak boshlanishida onlayn ta'lim choralari ko'rilmadi, chunki o'qituvchilarimiz hamda ma'muriyat hamda Mirobod tuman hokimligi tomonidan hamma maktab sharoitlari o'rganildi. Shuning uchun onlayn ta'limni nimasi ko'rilmadi, choralari ko'rilmadi. Suhbatdoshlarimiz ta'kidlaganidek, qishki ta'til boshqa uzaytirilmasa kerak. Endi qolgan muammoli maktablarning isitish bilan bog'liq kamchiliklari bartaraf etilsa, onlayn o'qiyotgan o'quvchilar ham tezroq o'z partalariga qaytgan bo'lardi. Gazeta.uz voqealarni kuzatishda davom etadi. Siz esa Gazeta.uzni kuzatishda davom eting.